Baxtiyor, xushchaqchaq va donishmand. Bu kimlarga xos xususiyatlar? Albatta, o'qotar burchlariga. Assalomu alaykum, sevimli o'qotar burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning 2021-yil fevral oyi uchun najmlar bashoratingiz. Oylik horoskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Klass bosishni unutmang. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni assendent burjingiz bo'yicha ko'ring. Agar assendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va assendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Assendent burji bo'yicha horoskoplar to'g'riroq bo'ladi. Agar uni bilmasangiz, unda quyosh burjingiz bo'yicha ko'ravering, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Aytgancha ko'pchilik buni so'rayapti. Assendentimni bilib bering, astrologik maslahat bering deyishadi. Siz uchun hozircha maqbul narxda astrokonsultatsiya xizmatini berishni boshladim. Bu haqda kanal haqida degan joyda barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Endi prognozimizni davom etsak. Sevimli o'qotar burchlarim, fevral oyida sizni nimalar kutmoqda, bir ko'rib chiqaylik. Fevral oyimiz 6 planetaning bir burchda yig'ilishi bilan kirib keladi. 10 planetadan 6-tasi Qovg'a burjida to'planishadi. Bu siz uchun 3-chi uy bo'ladi. Ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil aka-ukalar, qarindoshlar, texnika va transportdir. Quyosh va oy yog'dular hisoblansa-da, astrologiyada biz ularni planeta deb ataymiz. Venera, Merkuriy, Quyosh, oy, Yupiter va Saturnning bir joyda yig'ilishi stellium sodir bo'ladi. Shunday ekan, sizning diqqatingizni kuchli darajada ushbu mavzularga qaratishga majbur qilishadi. Bu ta'lim, opa-ukalar, transport sektoridir. Bunda yaqinlaringiz, opa-ukalaringiz bilan bog'liq yoqimli hodisalar yuz beradi va siz o'zingizni juda baxtli his qilasiz. Balki ushbu oyni uyingizda o'tkazasiz yoki opa-ukangizning muammolarini hal qilasiz. Ushbu oy yangi ishlarni boshlash tavsiya etilmaydi. Faqat allaqachon boshlagan ishlarni yaxshilash yoki o'zgartirish mumkin. Qolib ketgan ishingizni davom ettirsangiz bo'ladi. Muhim hujjatlarni imzolashni oyning oxiriga qoldirgan ma'qul. Yaxshisi mart oyiga rejalashtiring. Qisqa sayohatlar ham bo'lishi mumkin. Demak, 30-yanvar kuni Merkuriy retrograd holatga o'tadi va 21 fevralgacha orqaga harakatlanadi. Merkuriy sizning 3-chi sektoringizda. Ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil aka-ukalar, qarindoshlar, texnika, transport uyida to'xtab, orqaga harakatlanadi. Bunda imtihonni qayta topshirasiz, o'qishni tiklaysiz, biror dokumentlarni qayta o'zgartirasiz yoki sizdan yana boshqa dokumentlarni talab qilishadi. Balki o'qishingizni takrorlaysiz. Xullas, sizning rejalaringiz o'zgarishi mumkin yoki rejalar to'xtab qolishi, kechikishi mumkin. Ko'chishni yoki sayohatni keyinga qoldirasiz yoki o'tmishdagi joylarga sayohat qilasiz. Eski tanishlar bilan muloqotlarni qayta tiklaysiz. Ushbu davrda qolib ketgan ishlarni tugallash mumkin yoki ishlarni qaytadan ko'rib chiqish, takrorlash, o'zgartirish kerak bo'ladi. Shuningdek, qolib ketgan transport, texnika yoki qarindoshlarning mavzusi yuzaga chiqadi. Balki opa-ukangiz bilan uchrashasiz, agar ular sizdan uzoqda yashayotgan bo'lsa, yoki masalan, avtomobilingizni servisga olib borasiz, nosozliklarni tuzatsangiz yaxshi bo'ladi yoki telefoningiz buzilishi mumkin va shu bilan shug'ullanasiz. Demak, Merkuriy retrogradligida 3 hafta mobaynida umuman hech qanday muhim hujjatlarni imzolamang, qimmatbaho xaridlar qilmang, operatsiyalar qilmang, lekin agar shoshilinch bo'lsa, majbur qildirish mumkin. Ayniqsa plastik operatsiyalarni qildirmang. Yaxshisi mart oyiga qoldirgan ma'qul. Texnika jihozlarini, kompyuter, telefon yoki elektronik uy jihozlarini sotib olmang yoki cheklarni saqlab qo'ying, chunki keyin pushaymon bo'lishingiz mumkin va uni qaytarib topshirishingiz yoki o'zgartirishingiz mumkin bo'lsin. Aytgancha, ushbu davrda biz unutuvchan bo'lamiz, xatolar qilamiz. Shuning uchun telefon yoki kalitlarga ehtiyot bo'lamiz, chunki yo'qotib qo'yish ehtimoli kuchayadi. 2 fevral kuni Venera ham 3-chi uyga kiradi. Venera doim sevgini, go'zallikni va pullarni olib keladi. 3-chi uy muloqotlarni bildirganligi uchun ta'lim, kurslar va kasb-hunarlar haqida suhbatlar bo'ladi. Imtihonlarni yaxshi topshirasiz. Venera tanishuvni, uchrashuvni, quvonchni olib keladi. Balki siz yangi do'stlar orttirasiz. Sobiq sevganingizdan SMS yoki xabar kelishi mumkin. Xullas, o'tmishdan sizni kimdir eslab qoladi.
Agar siz yangi bir inson bilan tanishsangiz, ushbu munosabatlar uzoqqa cho'zilmaydi, lekin bu esda qolarli va yorqin sevgi munosabati bo'lishi mumkin. Shuningdek, sizga internetda mashhurlik kelishi mumkin. Masalan, yanvar oyida yozgan postingiz mashhur bo'ladi yoki internetda biror yoqimli suhbatlar bo'ladi. Eski qo'shnilar bilan uchrashasiz yoki siz yoqimli bir qisqa sayohatga chiqasiz. Maqola yoki kitob yozayotgan bo'lsangiz, uni qayta o'zgartirib yaxshilashingiz mumkin. Agar biror kurs larda ta'lim berayotgan bo'lsangiz, yana shunday kursni takrorlasangiz bo'ladi. 10, 11, 12 fevral kunlari Venera Yupiter bilan 3-chi uyingizda birlashadi. Bular juda ham ajoyib kunlar bo'ladi, chunki Venera kichik baxt bo'lsa, Yupiter katta baxtdir. Ular sizga o'z sovg'alarini berishadi. Ushbu kunlari yaxshi niyatlaringizni qiling, ular amalga oshishi mumkin. Bu kamdan-kam sodir bo'ladigan hodisa. Ba'zan menga yozishadi, niyatimga yetdim, Milopa deyishadi. Ha, mo'jizalarga ishonmaydiganlarda mo'jizalar bo'lmaydi chunki. Ushbu kunlari sizga yangi fikr va g'oyalar, ma'lumotlar yoki biror takliflar keladi. Tanishuv bo'lishi mumkin, balki o'zingiz kutgan suhbat bo'ladi. Ko'chish mavzusi yuzaga kelishi mumkin. Venera va Yupiter katta omadni olib keladi. Ushbu kunlari Yupiter sizga omadini, rizq-u ro'zini va barakasini beradi. Axir Yupiter sizning planetangiz o'qotarlari. Ehtimol sizga avtomobil, telefon, kompyuter yoki velosiped sovg'a qilishadi, kim bilsin. Balki opa-ukangiz sizga pul berishi yoki aksincha siz ularga pul yoki sovg'a berishingiz ham mumkin. Xullas, ushbu kunlari ta'lim, qisqa sayohatlar, opa-ukalar, texnika, transport bilan bog'liq yoqimli hodisalar yuz beradi. 11 fevral kuni yana ushbu 3-chi uyingizdan yangi oy chiqadi. Quyosh va oy birlashadi va yangi oy yangi energiya tug'iladi. Yangiliklar, boshlang'ichlar bo'ladi. Bunda qarindoshlar yoki opa-ukangiz haqida yangiliklarni kutavering yoki sizning yangi qarindoshlaringiz paydo bo'ladi. Ehtimol sizning o'rtog'ingiz farzand ko'radi. Shuningdek, endi siz biror dokumentlarni yig'ishni yoki rasmiylashtirishni boshlaysiz. Lekin e'tiborli bo'ling, retro Merkuriyda xatolar ko'p bo'ladi. Balki endi biror kurslarga yozilishga qaror qilasiz va mart oyida o'qishni boshlaysiz. Ommaviy axborot vositalari va internet bilan bog'liq ishlar uchun yangi oy xayrli bo'ladi, lekin yangi ish boshlamang hali. 17 fevral kuni Saturn va Uran bir-biriga 90 gradus burchakda turishadi. Bu qiyin holatni bildiradi. Saturn 3-chi uyingizda, ta'lim va muloqotlar uyida. Uran 6-chi uyda, ish va salomatlik uyida turibdi. Uran kutilmagan hodisalardir. Shunday ekan, 17 fevralda ishingiz bilan bog'liq kutilmagan hodisalar ro'y beradi va ishchilar orasida kelishmovchilik bo'lishi mumkin. Balki siz ishchingizni ishdan bo'shatasiz yoki sizning ish soatingizni qisqartirishadi yoki ishdan bo'shatishadi. Saturn bu to'siqlar, cheklovlar, qonunlar degani. Bunda ushbu to'siqlarni yengishingiz uchun bor kuchingiz bilan kurashishingizga to'g'ri keladi. Oldingizga biror to'siq chiqsa, nimadir o'xshamay qolsa, demak bu mening taqdirimda yozilgan ekan deb qo'l qovushtirib o'tirmang. Agar sizning aniq maqsadingiz bo'lsa, sizga bitta darvoza yopilgan bo'lsa ham hali 9 ta darvoza bo'lishi mumkin. Harakat qiling, urinishdan to'xtamang. O'shanda siz albatta niyatingizga yetasiz. Shuningdek, 17 fevral atrofi salomatligingizga diqqatli bo'ling. Agar nimadir his qilsangiz, albatta shifokorga murojaat qiling, chunki bu yana takrorlanadi. 17 fevralda hali 1-chi to'siq bo'ladi va bu yil bo'yi 3 marta takrorlanadi. 17 fevral kuni, 14 iyun kuni va 3 marta 24 dekabr kuni ushbu masalangiz takrorlanadi. Saturn davlatni timsol etadi, balki biror qonun chiqadi va siz unga mos shaklda davom etishingiz kerak bo'ladi. Ehtimol aksincha bo'lishi, sizga kutilmaganda katta ishni taklif qilishlari ham mumkin. Surpriz holatda, kim bilsin. Shu sababli ushbu kunlarni kuzating, nimalar bo'larkin, chunki ular yana takrorlanadi. Bu balki aynan sizda emas, butun dunyo bilan bog'liq holat bo'lishi ham mumkin. Masalan, dunyoda nimadir o'zgaradi va insonlar bunga qarshi chiqadi. Biror to'polon yoki isyonkorlik bo'lishi mumkin. Saturn cheklab qo'yadi, tinglashga majbur qiladi. Uran esa erkinlikni, qutulishni istaydi, bo'ysunmaydi. Saturn sizning 3-chi uyingizda turibdi. Balki opa-ukangizning salomatlik masalasi bo'ladi va siz yordam berishingiz kerak bo'ladi. Balki ishingiz uchun biror sertifikat yoki litsenziya kerak bo'ladi yoki malaka oshirish kerak bo'ladi. Har kimda har xil bo'lishi mumkin. Xullas, kimdir sizga qarshi chiqadi, to'siq bo'ladi. Sizga imkon beriladi va siz o'zingizga ishonmasdan muammoni hal qilmasangiz, fursatni qo'ldan boy berishingiz ham mumkin.
19 fevral kuni quyosh sizning 4-uyingizga, yashash joy, oila, ota-ona, ko'chmas mulk va ko'chishlar sektoriga kiradi va shular bilan bog'liq mavzularni yoritadi. Balki uyda ishlashni boshlaysiz yoki uyda ofis ochasiz. Yoki yangi uyning ilk to'lovini to'laysiz, ko'chish yoki ijara bilan bog'liq rejangizni amalga oshirasiz. Shuningdek, quyoshday charaqlab farzandingiz kirib kelishi mumkin mehmon bo'lib, yoki katta farzandingiz uydan ko'chib ketishga qaror qiladi, balki ota-onangiz keladi, uyingizga nimadir sotib olasiz. Shuningdek, quyosh bizga hurmat qilishimiz kerak bo'lgan insonni bildiradi va o'sha odam bilan uchrashuv bo'ladi. 21 fevral kuni va nihoyat Merkuriy to'g'ri harakatiga o'tadi va barcha cheklovlar, kechikishlar va xatolar to'xtaydi. Barcha xaridlar va muhim hujjatlar bilan bog'liq cheklovchi muddat endi tugaydi. Lekin 21 fevral kuniga barcha muhim ishlaringizni rejalashtirmang, chunki bu juda qiyin kun bo'ladi. Xaridlar qilishga shoshilmang va samolyotni ham boshqa kunga rejalashtiring. Operatsiyalarni ham rejalashtirsa bo'ladi endi, lekin yaxshisi mart oyiga qoldirganingiz ma'qul, ehtiyot shart. Go'zallik uchun botoks, motokslarga ham 5-6 kun shoshilmang. 26 fevral kuni Venera 4 uyingizga kiradi. Venera doim sevgini, go'zallikni va pullarni olib keladi. Kimgadir pullar, daromadlar yoki biror sovg'a kelishi mumkin. Kimgadir sevgi kelishi mumkin. Bunda oilangizda yoqimli hodisa ro'y beradi. Ehtimol siz uyingiz uchun chiroyli va yoqimli narsalar sotib olasiz yoki sizga sovg'a qilishadi. Yoki umuman uy, ko'chmas mulk yoki kvartira sotib olasiz. Har kimda har xil bo'ladi. Balki uyga mehmonlar keladi yoki uyda nimanidir nishonlaysiz. Venera shirinliklarni, shirin mevalarni, gullarni timsol etadi. Uyda uchrashuv bo'lishi ham mumkin, kim bilsin. 27 fevral kuni sizning 10 uyingizda ish, karyera, status, yutuqlar, hayotdagi orzu maqsadlar sektorida to'lunoy yuzaga keladi. To'lunoyda doim vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi va oxirgi nuqta qo'yiladi. Bunda siz karyerangizda yutuqlarga erishasiz. Ehtimol siz dissertatsiyangizni himoya qilasiz yoki sizning chet eldagi o'qishga kirganingiz haqida xabar keladi. Ishingizda mansabingiz, obro'-e'tiboringiz ortadi. Ishda biron bir loyihani tugatasiz, balki ishdan ketish bo'ladi. Bu sudda yutib chiqish bo'lishi ham mumkin yoki endi sizning mavqeingiz, statusingiz o'zgaradi. Turmush qurish, ajrashish, ota yoki ona bo'lish yoki pensiyaga chiqish bo'ladi. Xullas, status o'zgaradi. To'lanoy doim juda his-tuyg'uli kechadi. Endi sizning hayotdagi yo'lingiz, yo'nalishingiz aniq bo'ladi. Kim bo'lishni istaysiz va nimalarga erishishni xohlaysiz? Qanday orzu-maqsadlaringiz bor? Mana shular to'lanoyda oydinlashadi. Agar sizning assendentingiz 8 gradus o'qotar burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 1-2 dekabrda bo'lsa, sizga kuchliroq ta'sir qiladi. Mana shunday fevral bo'lishi kutilmoqda, sevimli o'qotar burchlarim. Hayotda do'st yo'q, hayotda dushman yo'q, faqat o'qituvchilar bor. Sizga dars beruvchi, saboq beruvchi o'qituvchilar bor. Bu yil siz shunday o'qituvchilarni uchratasiz azizlarim. Menga kommentariya yozadigan va doim meni qo'llab-quvvatlaydigan o'qotarlarim, men sizni yaxshi ko'raman. Sizga doim salomatlik va muvaffaqiyat yor bo'lsin. Ko'rishguncha.